Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, do'konimizga yangilik ishlarimizni olib chiqib o'rnatdik. Bu modelimizni Yulduz deb nomladik. Xudo xohlasa, ko'rib baho beringlar. Yoqsa, bitta layk bosib qo'yinglar. Xo'p, спальный imizga keladigan bo'lsak, спальный larimiz, matraslarimiz ikki tomonlamali ортопедический matras. Xudo xohlasa, 1 yil garantiyasi bor. Mana bunaqa chekkalari мягкий qilib ishlangan, защитный qilib. Kalla tomonimiz bo'lsa teddi materialda qilib, xudo xohlasa, мочалка lari ham zo'ridan qilib teddi materialda qilingan. Tumbalarini ham ko'rishinglar mumkin, необычный holatda ishlangan. Taglarida kapot mexanizmlariga bor. Xudo xohlasa, mavsumiy kiyimlarni bemalol alishtirib foydalansanglar bo'ladi. Xo'p, trimoyimizga keladigan bo'lsak, trimoyimiz ham ko'rishinglar mumkin, необычный holatda ishlangan. Mana bunaqa o'zini стульчик lariga bor. Xo'p, oynalari сенсорный yonadi, uch xil свет da. Mana bunaqa oynadan полка lar ham qilib qo'yganmiz. Xudo xohlasa, behijolat kesmaydi. G'aladonlari davchili mexanizmda и keyin ruchkalari ham ko'rishinglar mumkin. 100% vakuumli mexanizmdan foydalangan. Shkafimizga keladigan bo'lsak, shkafimiz ham keng qilib ishlangan. 260 ga 210 balandlikda qilib ishlandi. Xudo xohlasa, ichlarini ham ko'rsatamiz. Ko'rishinglar mumkin. Ichlari ham keng. Bu tomoniga kalta kiyimlar ilsanglar bo'ladi. Past tomonida bo'lsa shimiladiganlariga dog'i bor va xudo xohlasa, 100 foizli, hamma yoq 100 foizli vakuum mexanizmda. Oynalariga keladigan bo'lsak, oynalari ham qoraytirilgan aylanadi tomoni uzun kiyimlarga mo'ljallangan, ko'rishinglar mumkin. Bu tomonimiz полка. Tomon полка и o'zini mana bunaqa seyflariga dog'i mavjud. Bemalol dollarlarni mana shu yerda saqlay. Xudo xohlasa, bu modelimizni O'zbekiston bo'ylab доставка установка larimiz mavjud. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Vodiy viloyatlariga, Andijon, Marg'ilon, Farg'ona viloyatlariga установка lari ham ichida bo'ladi. Xudo xohlasa, chiroyli qilib olib borib o'rnatib beramiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, narxi 9 million so'm, доставка si O'zbekiston bo'ylab bepul, vodiy viloyatlariga установка si bilan qilib beriladi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol raqamlarimizga telefon qilib ma'lumot olsanglar bo'ladi yokida do'konimizga kelib ham xarid qilsanglar bo'ladi.